Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan qat-qat chiqadigan va xamirlari ko'mir-ko'mir bo'lib chiqadigan somsa retsepti bilan bo'lishmoqchiman. Chunki somsani ko'pchilik so'radi yana bir bor. Men bunaqa somsalardan ko'p bo'lishganman. Kimdir menda yumshoq chiqib qoladi deydi, kimdir menda qattiq chiqib qoladi deydi. Shuning uchun yana bir bor sizlar bilan bo'lishaman. Menda 400 ml iliq suv, unga tapga ko'ra tuz solasizlar, bitta tuxum solib yaxshilab aralashtiramiz va yetarlicha un solib o'rta yumshoqlikda xamir qoravoramiz. Qattiq ham qovormaysizlar, joy yumshoq ham qovormaysizlar. O'rta yumshoqlikda xamir qoramiz va uni tindirishga olib qo'yamiz. Bir soatcha tindirsangiz yetadi. Bir soat tindirganimizdan keyin olamiz. Xolisangiz ikkiga bo'lib yoyinglar, xolisangiz bir qavat, xolisangiz menga o'xshab uch qavat qilib yoyinglar. Uch qavat qilsangiz ham ishingiz oson bo'ladi. Mani stolimda narsalar borligi uchun xamirni 3 ga bo'lib oldim, chunki stolimda unaqa joy yo'q edi. Mana birinchi xamirimizni shunaqa yoyib olamiz. Xamiringizni yupqa qilib yoyasizlar va hammasini shunaqa yoyganingizdan keyin taxlab olib qo'yib turasizlar chetga. Bu orada sariyon margarinlarni eritib qo'yasizlar. Menda margarin bilan sariyonni aralashmasi uyda bor. Sariyon margarinlardan ishlatdim bu safar. Bizi Amerikada yashaganimiz uchun bu yerda sariyog' margarinlar boshqacha, shuning uchun men aytib o'tmadim. Meni o'zimga Amerikadagilar yozishadi, ularni o'ziga har doim aytaman qanaqa sariyog', qanaqa margarin ishlatishimni. O'zbekistonni o'zida zo'r-zo'r sariyog' margarinlar bor, shuning uchun o'zingizga yoqqan sariyog' margarinni eritib olib, shunaqa qavat-qavat surib chiqasizlar. Birinchi qavatiga ham surdim, ikkinchisiga ham, uchinchisiga ham surasizlar. Surganingizda sal qotiringlarda, keyin ikkinchi xamir yoyinglar. Shunda xamir yaxshilab shimib oladi sariyog' yoki margarinni. Keyin shunaqa kesib chiqasizlar. Ilon qilib o'raganingizda zich-zich o'ringlar. Orasiga havo kirib qolmasin. Mana men 10 ta donasini pishiraman. Shuning uchun alohida laganga 10 tasini oldim. Buni muzxonaga yoki xalatingizga pastiga qo'yib qo'yasizlar. Sal qotish kerak. Bir soatdan keyin mana men o'sha pishiraman. Qolgan xamirlarni o'rab olib qo'ydim keyingi safar pishirish uchun, ishim oson bo'lishi uchun. Va qiymasiga menda go'sh, piyoz, kartoshka va ziravonni solganman. Xohlagancha to'kib tashlaysizlar va yoyganingizda chetini yupqa ingichkaroq qilib yoyasizlar, o'rtasini unaqa katta ochib yoymaysizlar. Chunki o'rtasini nimaga ochib yoymaymiz? O'rtasida ko'proq xamir bo'lsa, qavatlari ko'rinib, qavat-qavat bo'lib chiqadi. Bu safar mana men tuxum suryapman. Ya'ni bitta tuxumni chaqib aralashtirib yuborasizlar, ustiga surib chiqasizlar. Men ko'p hollarda ustiga tuxum surmayman. Tuxum surmasanglar ham bo'ladi. Tuxum surmasanglar qavatlari shunda ochilib-ochilib ko'rinib turadi. Agar tuxum sursanglar qavatlari ko'rinadi-yu, lekin bir-biriga sal yopishgan bo'ladi. Baribir kumur-kumur bo'lib, qarsildoq bo'lib chiqadi. Hozir men sizlarga ko'rsataman. Somsalarni men 200 gradusda 45 minutda pishirib oldim. Somsalarni baland gradusda pishirsanglar, har doim shunaqa ishib ko'rgan bo'lsangiz, mana ishib chiqqan va ichiga ko'p-ko'p qiymasidan so'sanglar, somsalar katta-katta bo'lib ishib chiqadi. Hozir men sizlarga ko'rsataman ichlarini ham, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, ovozlari ham shunday chiqib turibdi. Shunda bossanglar, mana burdalarim ketishi kerak o'zi somsalar. Ana shunda somsalar o'xshagan bo'ladi va qattiq ham bo'lib qolmaydi, zo'r bo'lib chiqadi. Sizlar ham shu usulda tayyorlab ko'ringlar va yaqinlaringiz bilan bo'lishni unutmanglar va reaksiyalarni kutib qolaman har doim va mendan bundanda zo'r-zo'r retseptlar kutib qolinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, hozircha xayr.